Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlarimizni ko'rishingizni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qaynamizda qitanglar ekranimizda bo'lsin. Istiqlolda Xitoyga qarshi yana bir yangi tashviqot sahifasi ochildi. Istiqlol tori va televiziyasi 17 yildan buyon Xitoyga qarshi Sharq Turkiston xalqining ovozi bo'lib kelayotgan bo'lib, bu qatim Istiqlolda yana bir yangi sahifa ochildi. Istiqlol navbatda Uyg'urcha, Turkcha, Inglizcha, Arabcha qatorliq 4 tilda Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan vahshiy bostirish, e'tiqod va barliq milliy urf-odatlarni kamsitish va cheklash, islom o'chmanligi siyosati yurgizish, irqiy qirg'inchilik qilish qatorliq barliq jinoiy qilmishlarni jonliq fosh qilayotgan bo'lib, uzluksiz yengilib, texmi mo'l mazmunlarni sunmoqda. Mana bu qadamning yana bir mahsuli sifatida Istiqlol 2025-yilning 5-dan boshlab islom dunyosida Sharq Turkiston davosini kuchaytirish maqsadida Xitoyning chet ellardagi yolg'on tashviqoti bo'libmi islom dunyosidagi ko'zbo'yamchiligi barg'ancha kengayayotgan bir paytda dunyodagi musulmonlar eng ko'p bo'lgan davlatlardan biri bo'lgan Indoneziya xalqiga Xitoyning jinoyatlarini to'ntish uchun Indoneziya tilida tarqatishni boshladi. Indoneziya 285 million nüfusga ega davlat bo'lib, islom dunyosida nüfusi eng ko'p davlatlarning biri. Istiqlol bu yildan boshlab YouTube, Instagram, Facebook, X qatorliq supalarda xabar tarqatishdan boshqa qisqasillar orqali Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni o'z ichiga olgan barliq jinoyatlarini echib tashlaydi. Sharq Turkiston davosining axborot sohasida izchillik bilan xizmat qilib kelayotgan organimiz Istiqlol 2008-yili qurilgandan buyon Sharq Turkistonga aloqador ishonchlik muhim xabarlarni, analizlarni, har xil suhbat programmalarini xalqimizga sunib kelmoqda. Dunyoning har qaysi joylaridagi akademiklar, tashkilot rahbarlari, faoliyatchilar va jamoat arboblari suhbat programmalarimizga qatnashib, xalqimizga ma'naviy uzuq ato qilmoqda. Navbatda organimiz Sharq Turkiston axborot va media jamiyati nomi ostida Uyg'urcha, Turkcha, Arabcha va inglizcha 4 xil tilda Istiqlol tor televiziyasi, Istiqlol yozma xabar tori va har qaysi ijtimoiy taratqush suplari orqali xizmat qilmoqda. Xitoy elektronlik urush qurollarini loyihalash yumshoq detalini o'tirg'a qo'ydi. Xitoy eng kuchlik elektronlik urush qurollarini loyihalash yumshoq detali Yaoguangni o'tirg'a chiqargan bo'lib, xalqaro jamiyatning diqqatini qo'zg'agan. Fransiya xalqaro radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoyning atalmish Yaoguang radarining loyihalash nishoni 12 minut ichida yangi tipdagi ko'p to'lqin balbig'idagi kontrol qilinadigan radar antenasining radiatsiya simulyatsiya analizini tamomlash ekan. Ammo Amerikaning ANSYS HFSS sanoat yumshoq detalining o'xshash vazifani tamomlashiga 3 soat vaqt ketadi ekan. Uning ustiga Xitoyning atalmish Yaoguang ishlatgan ichki saqlash manbasi Amerika yumshoq detalining 6dan biriga teng keladi ekan. Xabar qilinishicha, bu yumshoq detal Xitoyning bir strategik quroli bo'lib, o'xshash hisoblash manbasini ishlatish masalasida keyingi avlod elektronlik urush qurollarining loyihasini nazariya jihatdan Amerika yoki boshqa xalqaro raqobatchilardan 15 hassa tez tasdiqlay oladi ekan. Tadqiqotchilar atalmish Yaoguangning cho'ng tipdagi elektromagnitlik aviamatkining elektromagnitlik tarqalish xarakterini analiz qila oladiganligini Amerika yumshoq detali bilan selishtirganda texmi yuqori saviyadagi ma'lumot bilan ta'minlab, bir taraf qilish uchun ketgan vaqtni 3dan 1 ga qisqartira oladiganligini isbotlagan. Yaoguangning bir necha oylik haqsiz echib etilishi Xitoy va dunyoning boshqa joylaridagi ishlatilishini ko'paytirishni maqsad qilgan bo'lib, bu strategiya Xitoyning texnik mustaqilligini kuchaytirib qolmay, yana navbatda qimmat g'arb mahsulotlari ustunligiga ega bo'lgan dunyoviy sanoat loyihalash yumshoq detal bozorini buzishi mumkin ekan. Xabarlarga qaraganda, Yaoguang Xitoy elektronik texnika universitetining professori Libin va uning guruhining ko'p yillik tadqiqot taraqqiyot natijasi bo'lib, hozirgi dunyodagi eng kuchli elektronlik urush qurollarini loyihalash yumshoq detali hisoblandi ekan. Bu yumshoq detal murakkab elektromagnitlik maydon hisoblashda unum yaratgan. Libin va uning guruhi 11-oyda bir parcha maqola e'lon qilib, ko'p xil harbiy qo'llanishga ega bu yumshoq detalining tafsilotlarini oshkorlagan. Ular yana Yaoguangning cho'ng tipdagi elektromagnitlik katapulta aviamatkisining
elektromagnetlik tarqalish xarakterini analiz qila oladiganligini oshkorlagan. Xitoy iqtisodiy kasatlashib, Markaziy bankka davlat qarz puli setib olishni to'xtatdi. Xitoy iqtisodiy kasatlashganligi sababli Xitoy Markaziy bankisi davlat qarz pulini setib olishni to'xtatgan. New York vaqt gazetining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoy Markaziy bankisi juma kuni davlat qarz pulini setib olishni to'xtatganligini e'lon qilgan bo'lib, bu Xitoy iqtisodining krizis ichida ekanligining ro'shan ifodasi ekan. Xitoy Markaziy bankisining kutilmagan harakati yaqinqi bir mezgildagi mablag' solg'uvchilarning paychak va uy mulkka o'xshash xatiri yuqori mol mulklarni setib olishdan saqlanib, davlat qarz pulini setib olishga yuzlanish qizg'inligini to'sishni maqsad qilgan. Bu o'zgarish Xitoyning uzun muddatlik o'sim nisbatini tarixdagi eng to'van saviyaga tushirib qo'ygan. Davlat qarz pulini setib olishni to'xtatish qarori alohida binormal ahvol bo'lib, yaqinda dunyodagi ko'pincha davlatlar tovar bahosining o'rlab ketishidan ansirab, o'sim nisbatini o'stirgan. Xitoy iqtisodi to'g'risidagi andishalar dal buning aksiga bo'lib, uzun muddatlik to'van baho iqtisodning to'xtab qolganligining alomati bo'lib qolgan. Xitoyda uy bahosi va paychak bozorining keskin to'vanlishi bilan ommaning Xitoy iqtisodiga bo'lgan ishonchi yo'qolgan. Gerçi o'sim nisbati to'van bo'lsa-mu, bexatarlik uchun nurg'un oilalar zo'r miqdordagi pulni Xitoyning davlat egiligidagi savdo banklariga omonat qo'ygan bo'lib, banklar bu omonatlarni korxonalarga qarz berishda qiynalgan. Nurg'un shirkatlar iqtisodga qarata passiv pozitsiya tutib qarz olishni xohlamagan. Banklar to'xtamay ko'payayotgan omonatlar sababidan qiynalib, mablag'ni qarz puliga selishga boshlagan. Natijada bu ahvol davlat qarz pulining bahosini o'stirib, o'sim nisbatini tuvallatgan. Bayden Tinch okeandagi ittifoqdoshlari bilan Xitoy haqida muhim suhbati bo'ldi. Amerika prezidenti Joe Biden vazifasidan ayrilish oldida Osiyodagi ittifoqdoshlari bilan oxirgi qitimliq suhbat o'tkazdi. Anadolu agentligining 13 yanvardagi xabarida bildirilishicha, Biden Filippin prezidenti Ferdinand Marcos va Yaponiya bosh vaziri Ishiba Shigeru bilan muhim silliq suhbat o'tkazgan. Aqsaray e'lon qilgan rasmiy bayonotga ko'ra, suhbat jarayonida uch davlat rahbarlari dengiz bexatarligi hamkorligi, iqtisodiy sheriklik munosabatlari, Xitoyning Janubiy dengizdagi xatarlik va qonunsiz harakatlari, rayonlik tinchlik va muqimlik qatorliq uch taraf o'rtaq ko'ngil bilayotgan masalalar haqida tafsiliy suhbatlashgan. Uningdan boshqa erkin va ochiq Hind-Tinch okean rayonini taraqqiy qildirish uchun hamkorlikni yanada kuchaytirish haqida o'rtaq qarorga kelgan. Bu suhbat Baydenning prezidentlik vazifasini tamomlash oldidagi Osiyodagi ittifoqdoshlari bilan o'tkazgan eng oxirgi yuqori darajalik diplomatik munosabat hisoblanadigan bo'lib, Bayden 2021 yil 20 yanvarda vazifaga chiqqandan boshlab o'zining 4 yillik prezidentlik mezgilida Hind-Tinch okean rayonidagi ittifoqdoshlari bilan bo'lgan hamkorlikni kuchaytirishga alohida ahamiyat bergan edi. Riyodda Arab davlatlari Suriyani qo'llash to'g'risida birdek tonishqa keldi. 13 yanvar Saudiya Arabistonining poytaxti Riyodda muhim diplomatik yig'in o'tkazildi. Bu yig'in Saudiya Arabiston tashqi ishlar vaziri Faysal bin Farxonning riyosatchiligida elib berilgan bo'lib, yig'inning asosli temasi Suriyaning Bashar Asad hokimiyatidan keyingi vaziyati va kelgusi taraqqiyoti bo'ldi. Al Jazeera to'rining xabarida bildirilishicha, yig'inga Saudiya Arabiston, Misr, Arab Birlashma Xalifaligi, Bahrayn, Iordaniya, Suriya, Iroq, Oman, Qatar, Kuvayt va Livan qatorliq 11 davlat rahbari ishtirok qilgan bo'lib, Arab ittifoqi va Paris qo'ltiqi hamkorlik kengashining yuqori darajalik vakillaridan boshqa Turkiya va boshqa g'arb davlatlarining tashqi ishlar ministrlari qatnashdi. Qatar bosh ministri va tashqi ishlar ministri Muhammad bin Abdurrahman As-Sani Doha hukumatining Suriya xalqining birligini to'liq qo'llaydiganligini bildirdi. U yana Suriya xalqining yurt makonlarini va zaminini qaytadan qurish jarayonida amaliy hamkorlik qiladiganligini o'tirg'i qo'ydi. Arab Birlashma Xalifaligining tashqi ishlar vaziri Abdullah bin Zayed An-Nahyan yangi Suriyaning kelgusi yo'nalishini terrorizmdan xoli bo'lish, hech qanday guruhni chetga qoqmaslik, milliy birlikka kapolatlik qilish, muqimlik va bexatarlikni amalga oshirish qatorliq 4 asosli nuqtada tushuntirib o'tdi. Misr tashqi ishlar ministri Badr Abdullati Suriya xalqining qonuniy talablarini qo'llaydiganligini va rayonda muqimlikni ilgari suradigan siyosiy dialogni boshlashni tashabbus qildi.
Saudiya Arabiston tashqi ishlar vaziri Faysal bin Farxon Suriyaning iqtisodiy qiyinchiliklarini hal qilish uchun Suriyaga qaratilgan bir taraflamalik xalqaroliq embargolarni amaldan qoldirishni talab qildi va bu taklifning Suriya iqtisodining asliga kelishi va xalqning turmushini yaxshilash nuqtasidan intayin muhimligini ta'kidladi. Bu yig'in arab davlatlarining Suriyaning kelgusiga bo'lgan o'rtaq ko'z qarashini va hamkorlik irodasini namoyon qilgan bo'lib, yig'inda o'tirg'i qo'yilgan takliflar va planlar Suriyaning yangi davrdagi taraqqiyoti uchun muhim asos soladi ekan. Turkiya Tashqi ishlar ministri Hakan Fidan yig'in jarayonida Saudiya Arabiston tashqi ishlar vaziri Faysal bin Farxon va Yevropa Ittifoqi tashqi ishlar va bexatarlik siyosati oliy vakili Kaja Kallas bilan ko'rishdi. Ministerlikning bayonotida eskartilishicha, Fidan yig'in jarayonida yana Amerika tashqi ishlar ministerligi siyosiy ishlar muavin ministri vakili John Parsonni qabul qilgan. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.